بسم الله الرحمن الرحيم. من تلك؟ أنا وكم؟ يعني uzoqda bir qiz bola turgan bo'lsa yoki ayol kishi turgan bo'lsa, ana u kim demoqchi bo'lsangiz, ya'ni so'ramoqchi bo'lsangiz, man tilka ana u kim deysiz. Agar yoningizda tursa, man hazihi der edisa, hop, man tilka ana u kim? Tilka Zainabu, ana u Zainab. Man tilka? Ha? Tilka Fatimatu yoki Maryamu yoki Khadijatu yoki Safiyatu yoki Ruqayyatu, ha? Xo'p, man tilka. Xo'p, shu yerdan o'zimiz ismni tanlab olamiz. Xo'p. Man tilka. Tilka Fatimatu qilamiz. Ana u kim? Ana u Fatima. Man tilka. Ana u kim? Tilka Maryamu. Ana u Maryam. Man tilka. Ana u kim? Tilka Khadijatu. Ana u Khadija. Man tilka ana u kim? Tilka Safiyatu. Ha? Mana shunday qilib biz ismni tanlab chiroyli qilib daftarimizga yozib olamiz. Xo'p, ma tilka ana endi ana u nima? Man kim edi? Ma esa nima? Ana u nima? Ma tilka ana u nima? Tilka battatun ana u o'rdak. Mana o'rdak uzoqda turgani uchun tilkani ishlatildi. Ana u nima deyildi? Ana u o'rdak. Ma tilka ana u nima? Tilka naqatun ana u tuya. Urg'och tuya. Ma tilka ana u nima? Hop, ma tilka tilka dajajatun ana u nima? Ana u tovuq. Ha? Lekin xo'rozga o'xshar ekan. Ma tilka ana u nima? Tilka baydatun ana u tuxum. Ma tilka ana u nima? Tilka yadun ana u qo'l. Ha? Hop, ma tilka ana u nima? Tilka uzunun ana u quloq. Ma tilka ana u nima? Tilka zahratun ana u gul. Ha? Bugungi darsimiz shuni o'zi yetadi inshaalloh.